Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Buxoro filialining umumkasbiy kafedrasi assistenti Qobulova Barno Bahriddinovna. Bugun men sizlarga ekologiya va atrof-muhit muhofazasi fanidan gidrosfera va suv resurslari muhofaza qilish mavzusi bo'yicha dars o'tib beraman. Bugungi mavzumiz rejasi. Birinchisi gidrosfera va undagi suvning turlari, suv resurslarining ekologik tizimdagi o'rni va ahamiyati, yer sharida suv resurslarining hududiy taqsimlanishi, suv resurslarining ifloslanish turlari, suv resurslarini muhofaza qilish chora-tadbirlari va oxirgisi suv resurslarini tozalashning asosiy metodlari. Gidrosfera hammamizga ma'lumki, yo'nancha suvdan olingan bo'lib, bu gidro, ya'ni suv qobig'i deb hisoblanadi. Gidrosfera yer sharining tog', daryo va okeanlardan tortib, tuproq tarkibidagi suv resurslarigacha bo'lgan qismini egallaydi. Gidrosfera tabiatda suvning aylanish qismi. Tabiatda suvning aylanish qismi bu katta doiradagi qism hisoblanadi. Suvning 3 holati bor: qattiq va suyuq holatlari. Bu qattiq va suyuq holatlarini siz keyingi rasmlarimizda ko'rishingiz mumkin. Bu yerda suvning kichik doiradagi aylanma harakati. Katta va doirada, kichik va doiradagi suvning aylanma harakatining farqi bu holatda kichik doirada, ya'ni bitta ko'l, okean yoki dengiz bo'lishi mumkin. Ko'ryapsizki, mana shu ko'l va okean jarayonlaridagi suvlarning parlanishi natijasida yana shu yerga qaytib suvning tushish holati ko'rinyapti. Keyingi mavzumuzda esa suvning xususiyatlari, ya'ni kimyoviy xususiyatlari, fizik xususiyatlari. Kimyoviy xususiyatlariga bu vodorod, kislorod hisoblanayotgan bo'lsa, fizik xususiyatlariga esa rangsiz, hidsiz va ta'msiz qismlari kiradi. Suvning boya aytib o'tganimizdek qattiq, suyuq va bu holatdagi qismlari ko'rinyapti. Mana bu yerda bu holatidagi, bu yerdagi qattiq, ya'ni muz holatidagi va bu yerdagi ichimlik suvimiz bo'lsa, bu esa suyuq holatdagi qism hisoblanadi. Suvning ekologik tizimdagi o'rni. Suv bilamizki, bizga har doimgi nimada hayotimizda tuganmas bu boylik hisoblanadi. Suvning suv yer sharida barcha organizmlar uchun yashash muhiti elementlari hisoblanadi. Suv energiya manbai, transport va inson uchun eng muhim hayot hisoblanadi. Bu yerda gidrosferaning turli qismlarida suvlarning hajmlari taqsimlangan. Masalan, okeandagi suv hajmlari yoki bo'lmasa tuproq namligidagi suv hajmlari bu jadvalimizda to'liq tasvirlanib berilgan. Suv resurslarining zaxiralari bo'yicha davlatlarning hissalari. Mana bu yerda qancha davlatlarning suv hajm bo'yicha qismlari. 10 ta davlat dunyodagi kiritilgan, ya'ni bu holatdagi jadval holatidagi siz ko'rib turibsizki, foizlari har bittasi kiritib o'tilgan. Xalq xo'jaligida suvdan foydalanish. Tabiiy suv manbalaridan iste'molga olib foydalaniladigan, ya'ni bular asosan ichimlik suvlar hisoblanadi. Kommunal maishiy qismda, sanoat va qishloq xo'jaligida. Bu tabiiy holatdagi, ya'ni ko'llar yoki bo'lmasa daryo suvlari to'g'ridan-to'g'ri baliqchilikda, gidroenergetika, turizm, dam olish jarayonida va kema qatnovlarida bu suvdan foydalanish mumkin. Tirik organizmlar suvning miqdori katta yoshdagilarda 65% organizmida, hayvonlarda 70-75%, yangi tug'ilgan chaqaloqlarda esa 70 va 80% hisoblanadi. O'simliklar tanasida 90%gacha suv bo'lishi mumkin. 90%gacha o'simliklar tanasida suv bo'lishi bu asosan o'simliklarning aloyi yoki boshqa o'simliklarda, suvga boy o'simliklarda ko'rishingiz mumkin. Yerda suvlarning taqsimlanish holatlari, suv resurslari: okean, daryo, yerosti, tuproq, ko'l, botqoqlik, doimiy muzlik va dengizlardan iborat bo'ladi. O'zbekiston suv resurslari bular yer osti va yer ustiga bo'linadi ikkiga. Yer ostilarga artizan, suzot, buloq suvlari, daryo, ko'llar, suv omborlari, muzliklar kiradi. Dunyo suvining taqsimlanishi sho'r suvlar 98%, chuchuk suvlar esa 2%. Sho'r suv manbalari
Okyan, shurskullar, dengizlar hisoblanadi. Men afsuslar bo'lsinki, hozirgi ayrim kitoblarimizda chuchuk suv manbalari 1%dan ortiq ham deb ataladi. Keyingisida chuchuk suv manbalari, bular muzliklar, yer osti suvlari, ko'llar va daryolar hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasining yirik daryolari: Shirobod, Amudaryo, Sirdaryo, Zarafshon, Chirchiq, Qashqadaryo va Surxondaryo daryolardan hisoblanadi. Hozirgi vaqtda bizda faqatgina Ohangaron va Chirchiq daryolari chaviy daryolar hisoblanmaydi. Bu daryolar esa chegaraviy daryolar hisoblanadi. Suvning ifloslanishi bu ikki xil bo'ladi: tabiiy va sun'iy. Tabiiy ifloslanishga vulqonlar, shamol hisoblanayotgan bo'lsa, suvning ifloslanishi, ya'ni sun'iy ifloslanish antropogen sanoat oqova suvlari maishi, ya'ni antropogen deganimizda bu inson tomonlaridan amalga oshiradigan jarayon hisoblanadi. Bu yerda O'zbekiston Respublikamizning xaritasi kiritilgan va ularni ikkita daryolarda qanday qilib suv qismlari xaritasi bo'lgan. Masalan, Amudaryo Sirdaryoga qaraganda ko'rib turibsizki, eng katta qismni ajratib o'tadi. Amudaryoning bir irmog'i, ya'ni boya aytib o'tdim men, qolgan daryolar transchegaraviy daryolar deb, ya'ni bu Zarafshon daryosini ko'rib turibsizki, Amudaryodan paydo bo'ladigan daryo hisoblanadi. Orol dengizi havzasida suvning shakllanishi Markaziy Osiyo hissalari. Mana bu yerda yozib qo'yilgan: Tojikiston 55%dan ziyod, 25.3% va O'zbekiston Respublikasining hissasi esa 7.6% tashkil etadi. 1960-yilda Orol dengizining suv sathining ko'rinishi yillar mobaynida ko'rinib turibdiki, Orol dengizi hozirgi kungacha ma'lum jihatda suratlar asosida pasayib ketyapti. Shunday ekan, hozirgi birinchi O'zbekiston Respublikamizda muammolardan biri ham Orol muammosi bo'lib hisoblanadi. 2012-yilda iqtisodiyot sohasida bo'yicha suvning ishlanishi: qishloq xo'jaligida 88%, maishiy xizmatda 8%, elektr energiya, sanoat va baliqchilik. Hozirgi vaqtga kelib, shu kecha kunduzda ma'lum jihatidagi holatlar o'zgargan bo'lishi mumkin. Chunki baliqchilikning hozirgi kunda rivojlanishi natijasida unga sarflanadigan suv resurslar 1.5%dan oshib ketmoqda. Bu yerda ham suv, asosiy suv arteriyalari ko'rsatib qo'yilgan. Qirg'iziston masalan qaysi holatdagi necha foiz Orol dengizidagi holatiga suvning hajmi tashlab berish jarayonlari, ya'ni foizlari ko'rsatib o'tilgan. Suv resurslarining ifloslanishi. Suv resurslarining ifloslanishi tarkibida qisqacha qilib aytsak, unda organik va noorganik birikmalarning miqdordan oshish jarayoni hisoblanadi. Mana noorganik va mineral bakteriyalarning hisoblanishi suv resurs ifloslanishiga kiradi. Bu rasmda ko'rinib turibdiki, antropogen omil natijasida suvlarning ifloslanishi jarayoni tasvirlangan. Mana bu yerda ifloslanishini tabiiyga kosmik shamol, o'simlik chirindilar, hayvonotning o'lishi, vulqonlarning otilishi, tabiiyga sanoat korxonasi, qishloq xo'jaligi, maishiy va hokazolar bu tabiiy suvning ifloslanishiga misol bo'ladi. Suv havzalarining ifloslantiruvchi moddalar: kimyoviy, bakteriologik, fiziologik. Shulardan har bir jarayonda hozirgi kunda eng ko'p ifloslanadigan jarayonlar bu pestitsidlar hisoblanadi. Chunki biz hozirgi kunda qishloq sharoitida pestitsidlarni ko'p qo'llaganligimiz natijasida ular to'g'ridan-to'g'ri suv resurslarini juda ham ko'p jarayonda ifloslab kelmoqda. Suvning ifloslanish turlari: mexanik, kimyoviy, bakteriologik, radiologik va issiqlik energiyasi orqali bular ifloslanish jarayoni hisoblanadi. Orol dengizidan qolgan hudud, ya'ni ko'rib turibsizki, bu yerda kemalarning ma'lum jihatida qolgan qismlari sizga rasmda tasvirlangan. Qishloq xo'jaligida suvdan oqilona foydalanish. Haqiqatan ham oqilona ifloslanish qo'sh tirnoq ostiga olingan. Bu yerda suv resurslaridan noto'g'ri foydalanish kiritilgan. Siz rasmdan bu jarayonni ko'rib turibsiz. Ichimlik suv talablari: rangi qanday, harorati, hidi, ta'mi yoki loyqaligi, qattiqligi,
qoldi xlor qismlari, ya'ni ichimlik suvi hammangiz bilasizki, tozalanib xlor qismda yonadi. Mana xuddi shu qismdan, ya'ni 0.3, 0.5 mg litrda 1 litriga xlor qo'shilishi shart. Undan ortig'i esa ichimlik suvi sifatida kiritilmaydi. Oqova suvlarining tozalash metodlari. Birinchisi mexanik, ikkinchisi biologik, uchinchisi kimyoviy, ya'ni ximiyaviy usul ham deb ataladi. Mexanik usulda hammamizga ma'lumki, kanalizatsiya suvlaridan kelgan suvlarni birinchi o'rinda panjaralar orqali undagi bo'lgan katta qismdagi chiqindilar yig'ib olinadi. Yig'ib olingandan keyin u qismlar ma'lum maxsus o'zining havuzlariga tashlanadi. Havuzlarga kimyoviy birikmalar solish natijasida ular o'sha loyqalik suvdagi loyqalik bo'lgan qismlarini yutib oladi. Bu holat 5-6 marta davom etadi. Oxirgi, ya'ni maxsus oxirgi qismda havuzda ular xlorlanib, yuqorida aytgan ichimlik suviga talablariga javob bergan holatda keyin u suvlar kanalizatsiya yo'qki boshqa hududdagi suvlarga oqizib yuboriladi. Shu kunda aytib o'tishim kerakki, O'zbekiston Respublikasida oqova suvlarni tozalash orqali ulardan chiqqan suvlarni ichimlik suvi sifatida haligacha ishlatilgani yo'q. Keyingi usulda bu biologik usul. Biologik usul o'z nomi bilan aytib turibdiki, aerob mikroorganizmlar natijasida amalga oshib boradi. Sizga oddiy qilib tushuntirib aytayotgan bo'lsam, bular suv o'tlari yoki ayrim hayvonlar yoki ayrim mikroorganizm, ya'ni suvdagi mavjud bo'lgan mikroorganizmlar orqali tozalanadi. Bu rasmda bizda vakuum orqali, ya'ni qisilgan havo quvuri orqali tozalash qism ko'rsatilgan. Bu jarayon agarda davom etayotgan bo'lsa, katta bir qismlarda amalga oshirilishi mumkin. Keyingisi kimyoviy usul tozalash suvlarda unda erigan, ya'ni kolloid moddalar bilan reaksiyaga kiritib, chukindilar hosil qilib, ularni tozalash ahamiyatga ega bo'ladi. Suvdan muhofazalash chora-tadbirlari. Birinchisi, suvni sanoatda ta'minlash tizimi suvdan yopiq qismda foydalanish, ya'ni yopiq qismda foydalanish ularda ning parlanib ketish xususiyatini oladi. Keyingisi ichimlik maqsadlarida yer osti suvlaridan keng foydalanish, aholi yashash joylarida chorvachilik, kommunikatsiya, kanalizatsiyalar tizimini qurish yoki boshqalarini davom ettirish hisoblanadi. Bu jarayondagi muhofazalar jarayoni bir qancha amalga oshishi mumkin. Keyingi slaydlarimizda bundan hozirgi kunda sizlarga aytib o'tishim kerakki, hozir O'zbekiston Respublikasining ham ayrim hududlarida tuproqlariga tekshirish orqali tomchilatib sug'ortirish qismlari keng foydalanib kelmoqda. Ayrim hududlari deganim maqsadida ayrim hududlarning tuproq tarkibiga qarab tomchilatib sug'orish qism bu yoki tomchilatib sug'orish tadbiri amalga oshishi mumkin, bo'lmay qolishi mumkin. Bugungi mavzumiz shulardan iborat. Rahmat.